Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Cobalt avtomobili, ya'ni tormoz qismidagi kolodkalarni uy sharoitida almashtirishi bizga kerak bo'ladi. Avtomobil domkrat, ya'ni domkrat kerak bo'ladi. Отвертка kerak bo'ladi. Ya'ni balon quyuvchimiz va 17 razmerda va 14 razmerdagi kulishlarimiz kerak bo'ladi. Xo'p, birinchi bo'lib avtomobilni yerda turgan holatida g'ildiraklarni bo'shatib olamiz. Sabab avtomobilni yerda o'zganimizdan keyin g'ildirak ya'ni bo'sh holatga kelib qoladi. Bu paytda g'ildirakni bo'shatib olamiz. Shuning uchun biroz bo'shatib olamiz. Domkratimizni joylaymiz. Domkratni qo'yish paytida ya'ni kuzovdagi eng qattiq joyi bor. Ya'ni avtomobilning shunaqangi qismi bor. Domkratimiz ya'ni mana bu qo'choq bo'lgan joyiga maxsus tushadigan joyi bor. Bo'ldi, domkratimiz joyiga tushdi. Biz domkrat orqali ko'tarib olamiz. Domkratimiz ko'tarib olamiz. Ya'ni g'ildirak aytgan holatda aylanish holatiga kelguncha. Mana avtomobil yerdan uzildi. G'ildirak oxirigacha bo'shatib olamiz. Hop, endi g'ildiraklarimizni olib mana endi avtomobilimiz tormoz yo'lmas qismi ochildi. Bu yerda bo'shatish uchun bo'shatadigan birinchi narsamiz, ya'ni bu glavniy silindrni ushlab turuvchi mana bu yerda ko'rishingiz mumkin 14 volt bor. Ya'ni 14 voltga yechib olamiz. Bizga 17 va nima uchun ikkita? 17 bu ya'ni ichkari tomondagi kontrga ushlab turish uchun kerak bo'ladi. Bo'shatib oldik. Bu ya'ni agar kolodkamiz motorli diskimizga qattiq yopish qilgan holat bo'ladigan bo'lsa, atvertkamiz minus tomoni bilan ya'ni kolodkamizni biroz oporni diskdan ajratib olamiz. Ya'ni glavniy silindr, ishchi silindrimiz kolodkalarni biroz qo'yib yuboradi. Mana endi ochiladi. Bu super prujinamiz. Ya'ni bu nima uchun kerak bo'ladi? Bu super prujinamiz silindr ishlayotgan paytida tovush bermasligi uchun, ya'ni bizga taqillagan tovush bermasligi uchun super prujinasi qattiq tortib turish uchun qo'yiladi. Qo'yamiz va kolodkalarimiz mana ko'rindi. Mana aytamiz. Kolodkalarimiz chiqadi. Mana bu qismi. Mana ikkinchi kolodkamiz. Bu kolodkalarimiz hali lekin yuradigan holatda. Buni ya'ni ограничение joyi bor. Mana bu temiri. Bu ya'ni kolodkamiz yedirilib tugagandan so'ng bu temir keladi va oporniy diskimizni yeyishga olib keladi. Ana o'shandagina kolodkamiz o'zi almashtiriladigan holatga keladi. Bu hali lekin yuradi, lekin xavfsizlik uchun men bu kolodkani almashtirib tashlamoqchiman. Hop, olamiz. Gapirdik va kolodka bilan 2 marta kolodka almashtirganda 1 marta almashtiriladigan xuddi shunaqangi mana bu kolodka turuvchi, joyida turadigan tili bo'ladi bu. Bu agar hozir holati yaxshi, holatiga qaraladi. Holat yaxshi bo'ladigan bo'lsa, agar bu joyida qolaveradi. Agar bizga almashtirishga ehtiyojimiz bo'lsa, ya'ni qayrilgan bo'lsa, bu joyidan qisilib qolgan bo'lsa yoki nimadir nosozlik bo'lsa, keyin uni almashtirishimiz kerak. Hozir holat yaxshi bo'lganligi uchun men buni almashtirmayman. Endi yangi kolodkamizni qo'yamiz. Yangi kolodka qo'yishimizdan oldin, avvalo birinchi bo'lib ikkita kolodka yuzasini, ya'ni oporniy diskga chiqqan yuzasini biroz ishqalab boramiz. Sabab bunda mayda struchkalar bo'lishi mumkin.
tormozlagan holatda u dosh berishi mumkin, ya'ni chiyillagan dosh berishi mumkin. Va kolodkalarimizni joyiga qo'yishni boshlaymiz. Joyiga qo'yib olamiz. Ma'lumot yuzasidan aytib ketaman. Agar shunaqangi holat bo'langiz, hozir men esimga yodimda ko'tarildi. Avtomobilni zavat qilib, g'ildiraklarni bu tomon kolodka almashtirib, chap tomon almashtirib ochsak, rulimizni chap tomonga bursak, ya'ni g'ildiraklarimiz eng katta gradusda ochilib, ishlashimizga osonroq bo'lardi. Endi joyiga qarab, joyiga qotirishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir bu holatda joyiga tushmaydi. Sabab biz birinchi silindrimizni, ya'ni ichki silindrimizni oxirgi holatgacha ochmadik. Biroz oxirgi holatga ochib olamiz. Ya'ni kolodkalarimiz yangi bo'lganligi uchun razmeri biroz kattaroq holatga kelib qolgan. Silindrimizni yopib oldik. Endi birinchi bo'lib super prujinasini joyiga qo'yib olamiz. Bir tomon kolodkamizni ham qotirib oldik. Endi g'ildiraklarimizni joyiga qotiramiz. Ishimiz bo'lib, g'ildirakni oxirigacha qotirishimiz uchun birinchi domkratni tushirib olamiz. Ya'ni g'ildiragimizni avtomobilni vaznini yerga tushirib olamiz. Buni shu yulduzcha shaklida davom ettiramiz. Mana kolodkalarimiz qo'yib ham bo'ldik. Endi tekshirish maqsadida avtomobilimizni qoldirib, tormoz bosib, gazak qo'yamiz. Hozir mana tormoz yo'q. Ochiq holatda turibdi. Arka qilganimizdan so'ng biroz tormoz og'irlashdi. Endi silinderlarimizni ishlatib yuboramiz.